Meyada birgani hamda mushu simning tepida mang'dan bir akamiz bor. Naga bir yaxshimi, Abdulmas? Salomatchilik. Aytdi bir yaxshi bir xo'sh xabardan birnak keldik. Nima xo'sh xabar desanglar? Meyada birgani hamda mushu simning tepida mang'dan bir akamiz bor. To'g'ri. Adil o'shar hammamizga tanishib qo'ygan Adil akamninki mustabak payz bir yerdan birda yaqdi. Mayli to'y to'kin bo'lsin va yoki tug'ilgan kun bo'lsin va yoki shunda bir yig'ilishlar bo'lsa, nayt payz kam ya. To'g'ri. Anandagi mush to'y to'kinga bezaydigan mana ma inimizmi vashi biz o'tib ko'ranglar mana. Pulda, yardım'a. Ras haqiqatan yarda. Ma meydan, asli meydan o'z chiroyli. Mushunda pechet yazsam bo'ldi, mushunda qilsam bo'ldi degan do'stlar, mana bu ehtiyoji olan. izlasanglar hergiz xatolashmaysizlar. Mayl to'y to'kin o'tkazinglar abay degandek, meninki ko'rinishim kesh tixim payzdaydi. Qog'inni sen bir aloqalish numarangni deb bersang, mushunda hamda mush Urumchida mushunda sakni bizaydiganga hamda haqiqatan qo'l qo'ydim aynimizga. Men bu jiq ko'rgan saknalni jiq ko'rdik, lekin ma sakni hamda o'zgacha qanda desanglar shunda yasab turadigan aynimiz bor ekan, aloqalashib saqlab qo'yinglar. Çokum bir to'y to'kin ya bir narsa. 181 60 66 05 66. Sizin telefonunuzla. Aloqalashib, ma'inimizni saqlab olinglar. Yoki bir o'tirishlar bo'lib qolsa, ikkilanmay aloqalashsanglar, mana bu yerda pechat yasab turdi. Bir unutilg'isiz bir aslimi qiladigan bu bir kun bu aslimi shunda to'y to'kin bo'lsin va yoki o'tirishlar, shunda sahnani yasab tursa hamda o'zimiz haqiqatan xo'sh bo'lib qolgan bir ishga sizlarga tavsiya qilgim kelib qoldi. Rahmat. Alloh vatqan, yurak besivatqan, yurak basmavatqan barchangizga rahmat. Rahmat.